biz siz bilan hardi vaynberg prinsipi haqida gaplashganimizda bu prinsip ishlashi uchun kerak bo'lgan sharoitlar haqida aytib o'tgan edik va bu sharoitlar mana bu uchta sharoit hisoblanar edi va bundan tashqari bu prinsipni hosil qilishda biz insondagi ko'z ranglaridan foydalangan edik bu yerda p jigarrang ko'z alleli chastotasi hisoblansa q ko'k ko'z allel chastotasi hisoblanar edi bizda faqatgina ikki xil allel borligini hisobga olib biz p va Q ning yig'indisi 1 ga yoki 100% ga teng ekanligini aytib o'tgan edik ana endi mana shu tenglamani kvadratga oshirgan holatda biz mana bu tenglamani olgan edik va bu tenglamada p kvadrat dominant gomozigota ko'rinishdagi gen chastotasini bildirsa u kvadrat retsessiv gomozigota ko'rinishidagi gen chastotasini bildirar edi mana bu 2 p qu esa geterozigota ko'rinishidagi gen chastotasini bildirar edi nima uchun ikki soni qo'yilgan chunki bizda p ya'ni katta b ko'rinishidagi allel insonga otasidan o'tsa kichik b ko'rinishdagi allel onasidan o'tishi mumkin va shu o'rinda katta b ko'rinishdagi allel onadan o'tsa kichik b ko'rinishidagi allel otidan o'tishi mumkin demak ikki xil holatmi shuning uchun ham biz mana bu p ning oldiga ikki sonini qo'yib qo'ygan edik ana endi bu video orqali biz mana shu prinsip ishlashi uchun kerak bo'lgan sharoitlarga to'liqroq to'xtalib o'tamiz xo'sh qanday sharoitda hardi veynberg prinsipi ishlaydi albatta avvalambor barqaror allel chastotasi bo'lishi kerak kelinglar yozib qo'yaman barqaror allel chastotasi allel chastotasi chastotasi xo'sh barqaror allel chastotasi degani nima masalan biror bir aholi populyatsiyasini olaylik mana shu aholi populyatsiyasi ichida siz hamma turdagi allellarni qancha miqdorda ekanligini hisoblab chiqsangiz ya'ni p bilan Q ni aniqlaydigan bo'lsangiz bu chastota yillar davomida o'zgarmasligi kerak xo'sh buning uchun nima kerak avvalambor albatta mana shu chastota buzilib ketmasligi kerak tashqi ta'sirlar bo'lmasligi kerak xo'sh demak biz o'zimizga savol beramiz barqaror allel chastotasining barqarorligini buzishi mumkin bo'lgan omillar nima albatta eng katta omil bu evolyutsiya shuning uchun biz mana shu barqaror allel chastotasi bo'lishi uchun evolyutsiyasiz holatni o'zimizga olishimiz kerak ekan evolyutsiyasiz xo'sh evolyutsiya deganda de biz nimani tushunar edik evolyutsiya de, deganda ikki xil holat haqida gapirishimiz mumkin albatta asosiy qismlar haqida aytyapman birinchisi bu tanlanish demak evolyutsiya bo'lmagandan keyin tanlanish ham bo'lmasligi kerak to'g'rimi demak tanlanishsiz holat tanlanishsiz tanlanish deganda biz o'sha tabiiy tanlanish yoki sun'iy tanlanish haqida gapirib o'tgan edik tabiiy tanlanish deganda biz mana shu holatda biror bir allel turini tashqi ta'sir natijasida ya'ni atrof muhit natijasida boshqa bir allelga nisbatan yaxshiroq sharoitga chiqishini aytib o'tgan edik albatta bu holat bo'ladigan bo'lsa bizda barqarorlik yo'qoladida ikkinchi tarafdan evolyutsiyani belgilab beruvchi qism bu genetik dreyv hisoblanadi kelinglar yozib qo'yamiz genetik drayv genetik dreyv genetik drift deganda de biz kichik aholi populyatsiyasi ichida tasodifiy o'zgarishlarni tushunib o'tamiz bu nima degani agarda sizda de aholi populyatsiyasi kichik bo'ladigan bo'lsa uning tarkibida juda kichik jonzotlar yoki ki bo'lmasa insonlar haqida gapirsak kichik insonlar to'plami bo'ladigan bo'lsa ular ko'payishi natijasida masalan bitta ota ona o'zidan faqatgina bitta farzand qoldirdi aslida esa ular beshta oltita farzand qoldirganda ularda turli xil genga ega bo'lgan farzandlar paydo bo'lishi mumkin edi ammo ular bittagina farzandli bo'lishdi va bu genlarning ya'ni besh olti turdagi genlarga ega bo'lgan farzandlardan faqat bittagina turi tug'ildi bu degani mana bu allellar chastotasi buzildi degani chunki narigi besh xil turdagi gen ana endi aholi tarkibiga kelib qo'shilmadi mana shuning uchun ham agarda populyatsiya kichik bo'ladigan bo'lsa ana shu genlarning ichidan biror bir tasodifiy turi paydo bo'ladi va tasodifiy biror bir turi paydo bo'lmay qolishi mumkin natijada barqaror allel chastotasi buziladi endi biz o'tgan darsda mana bu 3 ta omil haqida gapirib o'tgan edik endi esa mana bu omillar haqida gapirib o'tdik xo'sh o'tgan darsdagi fikrimiz bilan bugungi darsdagi fikrimiz bir biriga mos keladimi yoki yo'qmi kelinglar ajratib olay mana shu qismni men o'tgan darsda tanlanishsiz holat haqida gapirib o'tgan edim bu darsda ham xuddi shuni gapirib o'tdim to'g'rimi demak bu qism haqida gaplashibmiz ikkinchisi mutatsiyasiz holat haqida gapirib o'tgan edim bu yerda ham aynan evolyutsiyasiz degan qism aynan mutatsiyasiz holat haqida aytib o'tadi chunki mutatsiya bu aynan evolyutsiyaning bir qismi hisoblanadi endi katta populyatsiyachi katta populyatsiya bu aynan genetik dreyvning bo'lmasligini ko'rsatib beradi qachonki Ka katta populyatsiyamiz bo'lsa u holatda hamma jarayonlar tasodifiy holatda kechayotganligini hisobga olib biz hosil bo'lishi kerak bo'lgan barcha turdagi genlar hosil bo'lyapti deb olamiz va buning natijasida bizning barqaror allel chastotamiz saqlanib qoladi ana endi yana ikkita turdagi omil haqida gapirib o'tmoqchiman birinchisi tasodifiy uchrashuv tasodifiy uchrashuv degani bu qachondir ma'lum bir allelga ega bo'lgan jonzotning boshqa bir qarama qarshi allelga ega bo'lgan jonzot bilan tasodifiy uchrasha olishi ya'ni bitta turdagi allel egasi boshqa turdagi allel egasini tanlashi yoki xohlamasligi hisobga olinmasligi kerak tushundingiz a masalan jigarrang ko'zli inson faqatgina jigarrang ko'zli inson bilan turmush qurishni xohlashi mumkin bu esa barqaror allel chastotasini bu buzib yuboradi chunki biz hamma sharoitni tasodifiy kechishi haqida gapiryapmiz u inson narigi allel egasini tanlashi kerak emas aynan shu allel bo'yicha tushunarli a keyingisi migratsiya xo'sh biz boshida nima deb aytib o'tgan edik ma'lum bir aholi va u yillar davomida asta sekinlik bilan ko'payib boryapti aholi soni ko'payib boryapti va aholi ko'payishi aynan shu aholi ichidagi xalq hisobiga ketyapti chunki agar shunday jarayon bo'lmaydigan bo'lsa bizda mana bu allel chastotasi o'zgarib ketadi chunki aynan shu aholi mana shu turdagi allel chastotasiga ega edi ana endi migratsiya degani nima migratsiya degani mana shu aholining bir qismi ma'lum bir joyga ko'chishi mumkin bu yerda masalan mingta kishidan yuz kishi ko'chadigan bo'lsa mana bu allel chastotasining qiymatiga qarab ko'chmaydiku tasavvur qilaylik yetmish foiz p ko'rinishdagi o'ttiz foiz qu ko'rinishdagi allellar bor ya'ni 70 ta odam P ko'rinishdagi allelga ega va 30 tasi Q ko'rinishdagi allelga ega bo'lib ko'chmaydi-ku. ular o'z xohishlariga qarab ko'chishadi ya'ni allellar chastotasi insonlar xohishiga bog'liq emas bu birinchisi ikkinchi tarafdan boshqa bir aholi ichidan bu aholi qismiga vakillarning ko'chib kelishi bu yerda albatta yana bir bor allel chastotasi o'zgarishi yuzaga keladi chunki mana bu aholining o'ziga yarasha boshqa allel chastotasi mavjud demak migratsiya ham barqaror allel chastotasini buzilishiga olib kelar ekan ana endi yana ba'zi bir omillarga sharoitlarga e'tibor qaratmoqchiman hozir biz mana shunday sharoitlar haqida gapirdik-ku, lekin eng asosiy qismlarni hisobga olmayapmiz nimalarni hisobga olmayotganligimizning sababi bu narsa doimiy deb o'ylaymiz ulardan biri biz gapirayotgan sharoitlarimiz hammasi diploid to'plam haqida ketyapti diploid to'plam diploid to'plam nimaligini bilamiz biz otamizdan bitta allelni o'zimizga olamiz onamizdan bitta allelni olamiz to'g'rimi shuning uchun ham mana bu yerda p kvadrat p qu yoki bo'lmasa q kvadrat ko'rinishidagi genlar chastotasi hosil bo'lyapti ammo o'simliklar olamida tetraploid ko'rinishdagi o'simliklar ham bor ya'ni bu holatda biz 4 ta allelni bitta o'simlikda yig'ilganligini ko'ramiz natijada bizning mana bu formulamiz ya'ni Hardy-Weinberg prinsipini ko'rsatib beruvchi formulamiz istalgan sharoitda o'rinsiz bo'lib qoladi istalgan sharoitda agarda tetraploid to'plam yoki bo'lmasa triploid to'plam bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi biz bu holatni albatta jinsiy ko'payish ko'rinishidagi ko'payish jarayonida kechyapti deb hisoblayapmiz jinsiy ko'payish jinsiy ko'payish to'g'rimi agarda jinsiy ko'payish bo'lmasa masalan klonlash jarayoni haqida aytib o'taylik klonlashda ma'lum bir genni to'liqligicha ko'chirilishi amalga oshiriladi ya'ni bu yerda allellarning biri otadan biri onadan olinmaydi ikkala allel ham bitta jonzotdan keyingi jonzotga o'tadi bu holatda mana bu barqaror allel chastotasi saqlanib qolmaydi chunki mana bu formula o'rinli bo'la olmaydi va uchinchi sharoit bu aynan allel chastotasining yoki bo'lmasa allellarning jinsga bog'liq emasligi allellar allellar chastotasi jinsga bog'liq emasligi jinsga bog'liq emasligi emasligi bu nima degani masalan biz hozir ko'k va jigarrang ko'z allellari haqida gapirib o'tayapmiz. va bu holatda qiz bola ham ko'k ko'zli bo'lishi mumkin o'g'il bola ham ko'k ko'zli bo'lishi mumkin qiz bola ham jigarrang ko'zga ega bo'lishi mumkin o'g'il bola ham jigarrang ko'zga ega bo'lishi mumkin demak mana bu allellar turlari jinsga umuman bog'liq emas ammo ba'zi bir genlar borki ular aynan jinsiy xromosomalarda joylashgan va buning natijasida mana bu allel haqida va bu gen haqida biz barqaror allel chastotasi bor deb ayta olmaymiz ya'ni allellar ikkala jinsli vakilda ham bir xil miqdorda bo'la olishi kerak endi sizda savol tug'iladi shuncha sharoit haqida gapirib o'tdik demak bu prinsip ishlashi uchun mana shu sharoitlarning hammasi bo'lishi kerak ekanda ammo hayotda bunday sharoit bo'lmaydiku masalan tanlanish bo'lmaydimi albatta tanlanish bo'ladi mutatsiya bo'lmaydimi har doim mutatsiya bor katta populyatsiyani biz uchratishimiz mumkin mayli tasodifiy uchrashuv buzilishlari ham bo'lib turadi masalan va migratsiyalar hayotimizning har kunida kuzatiladi demak savol tug'iladi bunday sharoitda hardiy vaynberg prinsipini o'rganish o'rinlimi yoki yo'qmi chunki shuncha sharoit buzilish kuzatilyapti albatta o'rinli nima uchun mana bu tanlanish mutatsiya holatlari barqaror al chastotasiga ta'sir qilsada bu ta'sir juda oz miqdorda bo'ladi albatta biz olayotgan natija haqiqiy natijaga nisbatan o'zgarishga ega ya'ni mana bu biz oladigan natijada xatolik bor ammo bu xatolik juda kichik miqdorda biz hardi vaynberg prinsipi orqali demak taxminiy qiymatni ya'ni yaqinlashtirilgan qiymatni olishimiz mumkin haqiqiy qiymat bo'lmasada yaqinroq bo'lgan qiymatni olishimiz mumkin umuman olganda ilm fanning amaliy qismida mana shunday yaqinlashtirishlar yoki bo'lmasa yaxlitlashlar ko'p kuzatiladi ammo bu narsa aytib o'tganimdek bizga haqiqiy qiymatga yaqin bo'lgan qiymatni olishda yordam beradi shuning uchun ham hardi vaynberg prinsipi hozirgi kunda istalgan katta populyatsiya qismida bemalol qo'llanadi va uning ahamiyati bunda juda katta hisoblanadi